Voy, nima bo'lyapti? Mana bu ashula o'zi jonga tegdi. Bu ashula ham deb bo'lmaydi uni. Ana uni eshitdinglarmi sizlar ham? Dam solaman, jon olaman. Qocholmaysan baribir, o'zimniki qilib. Astag'firulloh, astag'firulloh, tavba qildim. Shunaqa ham narsa chiqaradi buni, ey. Yo'q, mayli, chiqarsa. Endi ani o'rangan qizlarga nima bor endi unaqa ashulani video olib trendga chiqarish? G'alati emasmi? Tavba. Hamma narsa охват oshirish, просмотр ko'paytirish. Endi uni u narsa yomon demoqchi emasman. Охват oshirib, просмотр ko'paytirib, u internetda, Instagram yurg'izayotgan odamlarga как бы нормальный holat u. G'alati narsalar bilan emasda, kechirasizlar.